Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan mini bloger va do'stlar, biz bugungi videomizda o'tgan serialimizning ikkinchi qismini olamiz. Unda bo'lsa boshladik. Oho, bugun havo boshqacha do'stlar. Oho, bular qaranglar, o'zimizdan odamlar, don odamlarmi? Mana shuni ham tasdiqla. Hey, do'stim. Manishan. Qarab, menimcha biz hozir chiqsak, endi точно don odamlarni yo'q qilishimizga to'g'ri keladi. To'g'ri aytasan, meni bloger. Ketdik. Do'stim, botda odam juda ko'p. Biz ham o'zimiz uchun tarafdorlar topishimiz kerak. Bitta olmaga tarafdor topamiz. Ketdik. To'xtang, biz bilan bo'lmaysizmi? Ketdik. Men qarayib olaman. Yaxshi. Yo'qmi? Bo'pti do'stlar, rozman. Sen rozmansan. Bitta bor tarafdorimiz. Biz bilan bo'lmaykan. Bo'lmasa ekan, biz bilan bo'lsin. Bolalar biza donni uyini topishimiz kerak. Balkim anamiz bilan bo'lar. Alo. Kelyapman, do'stim, shoddaman. Yaxshi. Qarab turlaringsanlar. Ay, sen nima qilyapsan? Alo, men senga gapiryapman. Nima qilyapsan? Menmi? Olma tarqatyapman. Ishimni qilyapman. Qarada, nojo'ya assistent bormi? O'zim bilaman sen nima qilishdi. Hop. Qarab tursan, hayvonot kallayni olib tashlayman hali. Taslim bo'lishdi o'ldirlar. Oy, brat uzr. Ketdi, bolalar hozirmas. Menimcha bular hammasi pul ko'tarmoqchi turibdi. O, yaxshi. Do'stlar, men politsiyachilar ham ular bilan. Nima bizlar ham bilasanmi? Bilasan. Yaxshi, buyamiz bilan. Ikkita olma. Bitta olmaga rozi bo'ldi. Yaxshi. Do'stlar, safimizga kengayapti. Bolalar kim qurol ishlashi bilan? Hech kimmi? Mayli. Ketdik. Birinchi bo'lib senlar o'ldiramiz. Ot. Ot bablaqlar. Yaxshi, ketdik. Uravlaqda qayerga qochibsan? Uringlar bolalar, uringlar. Biz birinchi bo'lib qishloqimizdan bu ablaqlarni ustilaymiz. Men hozir chiqaman. Yo'q, urishilma. Urar ablaqlar. Silib turinglar hozir. Yurish kerak. Sen nima qilyapsan? O'zlaring mana shu narsaga majbur qildilaring. Ketdi.
Neyse men xonamda nima qilyapsan? Vallahi kechasi как раз bizga kerakli vaqt. Uringlar. Ur ablaqlarni. Ur. Kelinglar. Yeb tashlab ablaqlarni hayotlarini. Otib tashla. Ur. Yaxshi bo'lasizlar. Yaxshi anchasini o'qibmiz. Yo'qlinglar bolalar, yo'qlinglar. Ur ablaqlarni. Men senga. Ma. Uringlar bolasizlar. Qishlog'imiz uchun bolalar. Mana yoqqa kel. Sanmisan bu yerda qo'mondoni hozir? Xo'jayining qayerda? Billah. Hamma shu yerdan bolalar. Ana ablaqlarni ham yo'q qilinglar. Tepada gavjumlik uyushi bolalar, biz shaharni ko'taramiz, boshimizga yo'q qilamiz dushmanlarni. Doy. Men qara. Samsan boshliqqa qochibsan o. Cho'ktirib o'ldiraman keraksan. Ketdik bola, ketdik. Go. Mana bu yerda ham odamlar bor, donni. Donni odammisan, boshqasinimisan? Menga baba, qaranglar bolalar, hech qaysi biri qo'shib ketmasa. O'ldirib yuboringlar bu ablaqlar. Mantirikma. Ketdikmi? Mana yoqqa keliblar. Yo'q qilinglar. Qochib ketyapti. Sherigam bor bu chitda. Go davay bolalar, go qaqa. Kim edi u? Orqangda qoch. Qochdik bu yerda. Ablaq yo'llarni jo'natdimi deyman odamlarimizdan kamaytirishimizga. Don. Bolalar shahrimizdan qutqaryapmiz. Ujun odamlar qolmayapti. Qo'rqmaymiz, taslim bo'lmaymiz. Davay, go. Kelyapsizlarmi? Yaxshi.
Qo'mardim odamlari. Yaxshi do'stlar, biz botdan odamlarni qoldirmaymiz. Do'stlar, ana bittasi. Mana gaplar. Cho'tta mana shu uyam netto. Yo'q. Ikkita shu yerda turib qolganlar bilan. Yaxshi bilyapti bilan uy menimcha. Botni ham bir keyin ko'ramiz. Ikkita shu yerda qo'yamsam yaxshi. Vallahi biz bir qabristonni tekshirib kelamiz. Keyin bir kecha uyga kirib dam olamizda, keyin yana turib jangga borib kelamiz. Ikkinchi bir bilsanglar agar qabrdan narsa topadik. Yo'q. Bir yordam, men qutqarlaring. Yo'q, biramda. Qabrni tinchligini xudo o'ldiraylik, menimcha bu shunday. Mana do'stlar, bizning qurollarimizni yo'limizdan jang qilishni biladigan jidil chiqsa, o'g'lamiz o'zimiz bilan biz hali bilan ko'rsatib qo'yamiz. Bizga qarshi chiqishdi. Don bizani kutib turib, biz boryapmiz. Ular bir kecha uxlab olamiz, keyin yo'lda davom ettiramiz. O'ldiran uni. O'rman bilan. Mana hamma jiddilar ko'rdimi? Yaxshi zarba bo'ldi. Chotki mujik. Malaman, meni bloger axir meni o'zimizdanmi? Bo'pti. Qishloq do'stim meni. Qanday chiqamiz? Qishloqmi? Yana kim qishloqligini bilolmaymi? Bildim. Kim? Sen albatta. La'nat. Bo'pti, bir kecha uxlaylik, keyin chiqamiz, ketamiz. O'zi hamma charchagandir. Bular yarim yil ishlashadi qoldi. Yarim yil men bilan ichkariga kiringlar, uxlaymiz. Yarim yil men bu yerda xonada bittasi kirib uxlaydi. Ertalab bo'ldi uxlamaymiz. Sandiqdan yana qurollarimizni olamiz. Bu kitob nima ekan? Mini bloger olindan chiqma, yo'qsa yo'q qilaman. Don. Vallahi bizani qo'rqitishmoqchi. Xalqni to'playlar. Mablag'larga ko'rsatib qo'yamiz bizga ketish qanaqa bo'lishini. Xalq aloyoq birga. Ustozlar. Aloyoq. Hamma sho'g'dami? Tushunmadim, eshitmadinglarmi? Qancha odam keldi? Bo'pti, xullas, bolalar.
Necha kishi biza ko'pmi? Bo'la. Son. Nima deysan? Yana bir 3tachami odam to'plab chiqaymi? Hop. Borjon. To'plab kelingmi? Aha. Yaxshi. Xullas kalom do'stlar, xaloyiq, askarlar. Don bizni qo'rqitmoqchi bo'ldi. Ammo biz undan qo'rqmaymiz, uni yo'q qilamiz. Shunday emasmi? Shunday, yo'q qilamiz Donni. Yaxshi. Sen josusmisan hali? Yo'q qilinglar bu ablahni. Men sizlarga ishonaman. O'ldirib yuboringlar. Qo'yinglar, odam o'ldirishga bormaydimi deyman sizlar. Mana, tamom. Bir-biringga qarashing, o'ylaymisanlar. Xullas kalom. Valla, Donni qidirib ko'rishimiz kerak. Sen ikkoving u tomonni qidir, sen ikkoving bu tomonni qidir, sen ikkoving qo'yganlar men bilan tog'da qidiramiz. Ammo ana unday ehtiyot bo'lishimiz kerak. Jason do'stmi, nomi nima edi uni? Xullas kalom o'shanda. Ketdik bola. Biz tayyor bizni. Dushmanni yo'q qilishga ketdik. Oddiy xalq bizni shu yerda kutinglar. Biz albatta qaytib kelamiz. Qo'shilmaysizlarmi? O'zimizdanmisizlar? Oy jonim. Odam bilan cho'kib ketaman. Yaxshi. Ketdik bola. Kelaysizlarmi? Sekinroq shu yog'iga bolalar. Oho, bu yerda. Mana chetdan chiqamiz, yaxshisi bu yerda portlashmi bir balo bo'lgan bo'lardi. Ana o'rdan ehtiyot bo'linglar. Shu yerdamizlar. Yaxshi. Aha, mening bo'lgan sendan yo'lingdan metrover. Biz shu yerdamiz. O, salom do'stlar. Biz bilanmisiz? Tura qolmayman, qo'y. Meni bilagan, oxirgi qonimizgacha sen bilanman. Ablahlarga o'lam. Yo'q qildilarmi? Ha. Yo'q qilib qo'yinglar. Nimagadir men bu ikkita joy menga yoqmayapti. Harakat boyaga xat o'zim bilan qo'yib. Qo'mirlanma. Bo'pti do'stlar, Toshtumanni bilan yo'raveramiz. Ketdik. Meni bloger ketdik. Cho'taman shu ikkita joy menga yoqmay turibdi. Do'stlar, videoni shu yerda to'xtatib, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Daha aytgancha kommentariyani ham portlatinglar.
Barakat. Tushinglar. Voy, dur. Men sana bularga ko'rsatib qo'yaman hali. Ma. Kelinglar, davay. Bolalar pastga tushaveringlar. Pastga tushaveringlar. Tushundinglarmi? Ha, tushundik. Meni bloger. Bu kim? Kimsan? Men sizlar bilanman. Qanaqasiga shunday? Ishonmaysan, qara, men senga yordam beraman. Nima qilaylik shub? Nima qiladi? Voh, ko'rdingmi? Ketdik, ularni o'ldir. Qo'llar kelyapsan? Kelaveringlar. Podcastlarni kirgizolmayman menimcha. Don qattasan. Men bu yerda emasman. O'z qayerdan kelyapti? Meni bu yerdan topa olmaysan. Bo'lmasam qayerdasan? Bo'lay qilib turibsan. Bu meni otamning ovozi. O'g'ling meni qo'limda. Uni qo'yib yubor. Shunda o'zing ham omon qolasan. Sani odamlaring menga hech balo qilolmaydi. Sani o'zing ham tushundingmi? Qatta bo'lsang ham tez menga. Manzilingni yubormasang boraman oldinga. Bu menga qara kuching yoshbachaga yetyaptimi? Yoshbacha? Nima eshikni qo'ygan? O'zing qatdan chiqayotgan bo'lsa ham menga qara. Sanchi oldaki o'zingni bilib ol. Tushunibsan? Yaxshi, bo'lmasam tomga chiq, senga padarkam bor. Yaxshi? Bolalar donni padarkasi menimcha yaxshi narsa emas. To'g'ri aytasan, meni bloger. Qansizlar? Biz bolaga qarab turibmiz. Yaxshilab qarab turinglar. Shu palakatlar. Qamarlarga chiqaysang. Otib tashlalaring. Men bu. Qo'rqma do'stim. Yo'q, mablag'lar. Qimirlama. Hammasini tez aytdim qayerda. Yaxshi, aytaman. Bu ayt. Bu. Yaxshi. Don bu yerda emas. Bizda ikkinchi korxonamizda. U korxona qayerda? U korxonamizmi? Janub tomonda o'sha yoqqa borsak, donni topasan. Yaxshi, bo'lmasam sen tirik qolishing mumkin, ammo mumkin dedim-ku. Bo'pti. Do'stim, yurtimizda asrab qolamiz. Don bizga hujum qila olmaydi. Bu yerlar bizning makonimiz. Muttavoy shu yerdami? O'g'ay. Shu yerdaman. Qandaysan? Yaxshi. Yo'qsa. Matrikmi? Biz shu yerdamiz, janob. Yaxshi. Muttavoy, qarab turibsanmi? Qarab turibman. Ammo qayerga qo'shib ketdi. Aman ekan. Muttavoy, menga qara. Bilmadim. Xullas, Muttavoy.
Otang qayerda? Otang bizga dushmanlik qilyapti. Shuning uchun sen bizning asirimizsan. Shu yerdan chiqa ko'rma. Qo'yvormi yana? Yo'q. Uni bu yerdan chiqarmaydi. Ichkaridagilar, ha janob, unga qarab turdilar. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi, biz bu yerdan ketdik. Endi kelasi safar Donni ikkinchi qalasiga borishga tayyorlanamiz. Yurtimizga qaytamiz. Ana şuradan. Yaxshi ketdik. Biz keldik. Donni u yerda qalasini kuchsizlantirib keldik. Do'stlar, qayerdasiz? Jitellar, uyg'oninglar. Jitellar, biz dushmanni yo'q qilib, uni kuchsizlantirib, katta qalasini yengib keldik. Shuning uchun keyingi safar bizga ko'proq odam kerak bo'ladi. Chunki keyingi safar u ham kuchaygan, o'zini asosiy qalasida bo'ladi. Tushunarlimi? Xuddi shunday janob. Xuddi shunday. Yaxshi janob. Do'stim, ketdik. Uxlaylik, uyqum kelib ketdi. Mayli yur. Hammaga bugungi joy uchun rahmat. Qolganlar endi uxlayversanglar ham bo'laveradi. Hamma uxlayversa. Hayırlı tun dostlar. Hamile kırmamıyla iki tane taşlar geçecek. 10 bin oradan ya şoklap duruyorum biraz uxlayayım.